negatif ustanovkalar dan bittasi. Hamma narsa uchun to'lash kerak. Bir narsa bermasang, bir narsa ola olmaysan. Astagfirullah, astagfirullah. Ko'p kulvardimi, ish qilib ketidan yig'lab yurmaydi. 60% insonlar omadsizlar atrofingizda o'rab turgan 10 ta odamni 6-tasi shunaqa fikrlagandan keyin baxtli bo'lib qoladi. Keyin bitta oyog'imni sindirib ola qolgan. E'tiqod qiladigan insonlarni ko'rsangiz, ular juda ham xotirjam. Bizda keng tarqalgan negativ ustanovkalardan bittasi bir kam dunyo. Hamma narsa uchun to'lash kerak, bir narsani olish uchun bir narsani qurbon qilish kerak, yoki bir narsa bermasang bir narsa ola olmaysan. Oy 15 yorug', 15 qorong'u va hokazo va hokazo. Qattan kelib chiqadi bular va nima uchun odam har doim bugun xursand bo'lsa, ertaga qayg'uni kutish kerak, yoki bitta xursandchiligiga yetish uchun orada bitta qayg'uni yoki yo'qotishni bosib o'tish kerak. Nima uchun insonda shunaqa shakllangan? Yana shunaqa holatlar bo'ladiki, ko'p kulvarsa qo'rqib ketadi. Astagfirullah, astagfirullah. Ko'p kulvardimi, ish qilib ketidan yig'lab yurmaydi deb, yoki ko'p xursandchilik bo'lsa, yoki hayotida yaxshiliklar sodir bo'lgan bo'lsa, ko'nglim g'ashdi, bir narsa bo'lmasligi, chuta hammasi yaxshi bo'lib ketyapti deb qo'rqib ham ketishadi. Nimadan bu? Psixotsenariy bo'yicha insonlar 3 ta tipga ajratishadi. Birinchisi g'oliblar, ikkinchisi mag'lublar, uchinchisi omadsizlar. Statistika bo'yicha butun dunyodagi insonlarni olganda, ularning fikrlashi bo'yicha g'oliblar 20%ni, mag'lublar 20%ni, o'rtadagi omadsizlar esa 60%ni tashkil qilar ekan. 60% insonlar omadsizlar aynan shunaqa fikrlaydigan insonlar. Hamma narsa uchun to'lash kerak. Oy 15 yorug', 15 qorong'u. Albatta, mashaqqat ketidan bitta yaxshilik bo'ladi yoki bir narsani qurbon qilmasang, bir narsaga erishmaysan kabi fikrlaydigan insonlar hisoblanishadi. Shuning uchun bizani atrofimizda bunaqa odamlar ko'p bo'lgandan keyin, ya'ni siz atrofingizni o'rab turgan 10 ta odamni 6-tasi shunaqa fikrlagandan keyin bevosita sizda ham shunaqa ustanovka bo'lib qolishi tabiiy. Bu narsa har doim ham bizani foydamizga ishlamaydi. Ko'pincha biz aynan shu narsa tufayli o'zimizni olishimiz mumkin bo'lgan, foydalanishimiz mumkin bo'lgan imkoniyatlardan mahrum bo'lib qolishimiz mumkin. Bitta shunga misol, Ruslanning bitta rivoyati bor. Birinchisi Anna Xudoga xat yozadi degan rivoyat. Anna Xudoga xat yozadi. Ey Xudojon, mayli deydi, menga bitta shunaqa yer berginki, mayli xunu bo'lsa ham, lekin toparmon tutarmon bo'lsin. Siz Xudo aytadi, to'xta deydi, nima xunu bo'lsin? Chiroyli bo'lsin. Chiroylisini so'ragintisi Anna aytadi. Chiroyli bo'lsa vafodor bo'lmaydi deydi. Xiyonatkor bo'ladi deydi, xotinboz bo'ladi deydi. Sen chiroylisini ham vafodorini so'ragin deydi. Xo'p deydi Anna, yana yozadi. Ey Xudojon, menga shunaqa yer berginki, chiroyli bo'lsin, vafodor bo'lsin, toparmon tutarmon bo'lsin. To'xtab turgin deydi. Chiroyli bo'lsa, vafodor bo'lsa, toparmon tutarmon bo'lsa, bolalarimiz bo'lmaydimi deydi. Xudo aytadi, nimaga endi? Sen so'ra. Chiroyli bo'lsin, vafodor bo'lsin. G'amxo'rlik qilsin, farzandlaringiz bo'lsin. Xo'p, bo'pti. Yana boshqatdan yozadi. Ey Xudojon, menga shunaqa yer berginki, chiroyli bo'lsin, vafodor bo'lsin, toparmon tutarmon bo'lsin va farzandlarimiz bo'lsin. To'xta deydi. Vohli o'lib qoladimi? Nimaga vohli o'lish kerak? Desa, to'lash kerak-ku hamma narsa uchun. Nima uchun to'lash kerak? Men sendan baxt so'ramayman-ku. Evaziga nimadir to'lov qilish kerak-ku desa, kimga to'lash kerak? Senga to'lash kerak. Sen beryapsan-ku baxtni. Xo'p, nima bilan to'lamoqchisan desa, o'ylab turadi Anna. Keyin bitta oyog'imni sindirib ola qolgin. Men seni singan oyog'ingni nima qilaman? O'zing bor. Qanaqa xohlasang shunaqa yasha, faqat meni tinch qo'y. Ya'ni bu hazil rivoyat. Lekin haqiqatda inson o'zining niyatlari bilan ko'p narsani o'zini boshiga so'rab olishini ko'rsatib beradigan rivoyat. Lekin agar haqiqatdan ham to'lov qilinadigan bo'lsa, agar haqiqatdan ham hamma narsa uchun to'lov qilish kerak bo'lsa, bizani dinimizda hattoki shuni ham yechimi bor. Hamma narsani to'lash yo'li bor. Birinchidan, zida, zakot, sadaqa. Boy bo'lib ketsangiz, molingizni saqlash uchun zakot. Yoki biron bir musibatni oldini olish uchun sadaqa. Va kuningiz har kuni yaxshilik bilan, xayrli kunlarga boy bo'layotgan bo'lsa, shukrona qilish uchun 5 mahal namoz. Ya'ni bu bilan aytmoqchimanki, Allohga ishongan, o'zini, ertasini,
Bemalol Allohga tavakkal qilib topshirgan inson xavotirlanmasligi, qorong'u kunni kutmasligi va qorong'u kunga tayyorlanmasligi kerak. Faqat yaxshilikni kutish kerak. Va shunaqa bo'lishi ham tabiiy, chunki ko'p insonlarni haqiqatda istiqbildan e'tiqod qiladigan insonlarni ko'rsangiz, ular juda ham xotirjam, sokin yashashi ya hamma havas qiladigandek bo'lmasa ham, o'rtacha bo'lsa ham juda xotirjam va sokin ko'rinishadi va o'zlarini taqdirlarini Allohga ishonib topshirishgan.